Respublikamızda yo'l harakati qoidalarining yangi tahriri tasdiqlandi. Ushbu yangi tasdiqlangan qoidalarda bolalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida maktab va bog'chalar atrofida transport vositalarining tezligini cheklovchi aniq me'yor belgilandi. Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati xodimi Sabtor Rahmonov. Muloqotimizni bodi kamera yozib bormoqda. Hurmatli haydovchi, ushbu hududda maktab joylashgan. Shu sababli transport vositasi tezligini me'yordan oshirmasdan boshqarishingiz haqida sizni ogohlantiraman. Bu piyodalar xavfsizligi, ayniqsa bolalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida. Salomat bo'ling. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172-sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalariga muvofiq maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda 300 metrgacha bo'lgan masofada haydovchilar transport vositasi tezligini 30 km/soatdan oshirmasdan boshqarishlariga ruxsat etiladi. Ushbu tartib 2022 yil 1 maydan boshlab kuchga kiradi. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga, tezlik me'yoriga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.